Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Vau, qanaqa atir sepasiz? Rosa shirin ekan. E, qanaqa atir? Shunaqa tellayman. Kattalar yoshlar ko'rishsin, bir-birini bilishsin deyishuvdi. Shunga dadam ham keluvdilar ko'rishgan. Yaxshimisiz? E, oshnalaringiz bilan kelmas, narida o'ynab o'tirardik. Nimani hidi kelyapti? Qo'lingizni ko'taringchi. Qo'ltiq ham qo'ltiq sho'ri bo'lib qolibdi-yu, kolonka bas beryapti. A, u bu narsa sepib chiqadi uchrashuvga. Yuringlar endi, kelishga kelibsizlar. Sal bez-bezroq ekan qizim. Shunga dadam ham biz bilan uchrashuvga chiquvdilar. Xijolat bo'lmayapsizmi? Ketdik, unda aylanamiz. Jichi uyalchak ekan a dada. Jichchamas ancha. Shu dadam bekor chiqdimmi deyman-da. Tayyormisiz, qaynota? Namgarchilik bo'lmadimi, dada? Senlar pastda bo'lib ketdi. Антошка, Антошка, пойдем копать картошку. Va bo'ldi, bo'ldi. Janim jon ekansiz o'zi ham. Bo'lmasa детскийga chiqdik. Hozir qo'limni tiqaman. Ha, yesanglarchi, endi anqayib turavermasdan. Sizni bir restoran olib kirasiz deb o'ylovdik-da. Qanaqa restoran? Qizingiz bilan uchrashuvga o'zingiz moshinlar chiqib oldingiz. Ha, bo'pti, menga qarang, mashina poshinangiz bormi o'zi? Mono bor, mono. Bu quyoshdan saqlaydigan bor. Ha, olaman mashina. Nima mashinam bo'lsa nima bo'pti? Siz sho'pringiz bo'lamanmi? Siz olib yuramanmi? Baxtimizga nima aloqasi bor mashinani? E, bezbetlar ham evi bilan-da. Bo'ldi. Senga beradigan qizim yo'q. Tur ketdik. Uff, mashinani ham dami qo'yib yuboribdi qizim. Endi nima qilamiz, dada? Sizni mashinangizni dami chiqdimi? Menga qizingizni bermasangiz, hayotingizni ham dami chiqib ketadi.